Assalomu alaykum, soqqa tayin kanal muxlislari, sizlar bilan bugun biz EBRD saytida sarmoyasiz pul ishlashni o'rganamiz akalar. Bu sayt haqida men oldindagi videolar chiqarganman akalar. Bu saytga kirganingizdan so'ng saytda tepasida YT Cherez Google bo'limi bo'ladi. Bu bo'limdan orqali biz o'zimizning Instagram bir akkauntimizdan kirib ishlaymiz akalar. Akkauntimizdan kirganimizdan so'ng mana akalar bu sayt ko'rinishi, saytni qanaqa qilib ishlaymiz. Saytda biz hech qanaqa ish bajarmaymiz. Albatta kompyuterimiz yoqib tursa bo'ldi. Albatta biz bu yoqda avtomatik tarzda pul ishlaymiz. Qandoq qilib avtomatik tarzda ishlashni usuli bu radichini ustalanadigan va aktivni deyapti. Men bu bo'limda o'tasizlar va albatta sizlarda mana bu yoqda boshqacha bo'lim bo'ladi. Men bu sayt haqida albatta video chiqarganman. Sizlar ko'rgan bo'lishingizlar kerak. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rsangiz bo'ladi. Saytga kirib ko'rsangiz, kanalimizga kirsangiz albatta bu haqida video bor. Shunaqa sayt ko'rinishi shunday chiroyli, go'zal va shu ishlasa arziydigan, yaxshi ishlaydigan saytda. Keyin bu yoqda biz главный bo'limiga o'tamiz. Hozir главныйda ko'ryapsizlar, qancha ishlab kelayotganingizni, bir kunda qancha pul ishlayotganlarigacha ko'rsangizlar bo'ladi. Bu yoqda menda ko'ryapsizlar 4 dollar, yaqinda 5 dollar pul bo'lar ekan. 5 dollar pul bo'lgandan keyin albatta bu yoqdan pul chiqarsangizlar bo'ladi. Bu yoqda biz zadaniyalar bajarib o'zimiz zadaniyani bajargan holatda ham pul ishlasak bo'ladi. Masalan manda hozir man avtomatik manda Instagramni o'zida podpiska bosib ishlaydi, lekin YouTube anaqalarni o'zinglar ham bajarsanglar bo'ladi. Ya'ni выполнение задач bo'limiga o'tib просмотры YouTube'ga o'tamiz yoki like YouTube. Mana like nut videoga bosamiz. Kirdi akalar mana. Videochaga like bosamiz. Chiqamiz. Kutamiz endi akalar. Tepada vaqt ketyapti mana. Like bosdik. Mana tepada vaqt ketyapti. Mashq ketib, mashq bo'lib turamiz vaqt tugunguncha. Iloji boricha manga X bosib yubormaysizlar lekin like bosgan edik. Like bosdik mana. Endi qaranglar. Tigida yozib chiqdi-yu, endi X bosamiz. Mana bizaga berildi. Mana shunday qilib pul ishlasak bo'ladi. Bu juda ham zo'r YouTube orqali. Like bosib, dislike bosib ham ishlasak bo'ladi. Akalar, hozir dislike bosish bo'yicha video yo'q ekan. Qilsanglar ham bo'ladi. Keyin bu yoqda konkurslar ham bo'lib o'tadi akalar. Hech qaysi konkursiga qatnashmaganman, lekin albatta qatnashib ko'rsanglar bo'ladi. Mana konkurslar bor. Qanaqadir konkursga qatnashib qo'ygan ekanmanmi? Qanaqadir ikki turibdi albatta. Bu ham foyda bo'ladi. Keyin referallar orqali ham pul ishlasak bo'ladi. Mana menda referallar bor, spisk partnyorov bo'limiga o'tamiz. Menda ko'ryapsizlar Sri Lankadan partnyor ham bor. Bu partnyorimdan pul ishlamagan O'zbekistondan Boyka va DRT. Mana shu odam ikkalasi menga pul ishlagan. 12 va yana 2. Referral bo'lib kirdinglarmi akalar mana orqamdan yoki boshqa odam orqasidan? Referral bo'lib kirganingizdan keyin albatta saytda ishlaydi. Saytda ishlamasangiz o'zingizga ham foyda emas, referallarga ham foyda emasdi. Referral ssilka orqali mana bu yoqda referral ssilka turibdi, kopirovat qilasizlar va albatta bu orqali ham pul ishlasanglar bo'ladi. Ko'rasizlar menda urib yoshi boryapti. Sizlar ham o'zingizlarni urib yilingizni oshirsanglar bo'ladi. Mana turibdi, bemalol kirib albatta saytda ishlasanglar bo'ladi. Saytdan ishlagan pulimizni esa balans bu tugmachasini bosib вывести здесь tugmachasi orqali pulimizni chiqarsak bo'ladi. Ko'rasizlar bu yoqda minimal pul chiqarish 7 dollar. Albatta buni biz payerga chiqarsak bo'ladi. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing, kanalga yangi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'lib videoga videodagi ya'ni proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.